Arzon mol bo'lmagan bilasiz. Molni mana shu ikkovi buzog'i mana qo'shilgan qarang. Ha. Ikkovi 1,5 yildan keyin 10 ming dollar pul bo'laveradi. Ikkovi ham buqacha. Qonida 4 oylik garantiya 100% bo'g'oz bolasi bor. Tafsillatib beramiz, dehqon akalarimiz bo'lsa, o'zini olaman deydiganga 25 ta sutga beramiz. Buni qarang mana. Tutayini qarang. Hurmatli do'stlar, mana bu qarang. 25 ta suti bor, 4 oylik bo'g'oz 100% garantiya ku. Ikkala bola qo'shilgan, lekin shularni katta qilyapti. Ishqibozlari bo'lsa akalar, bolalarini xudo xohlasa 1,5 yilda 10 ming dollarlik qilasizlar. Enasi akalar. Ikkovi ham o'ziniki, bak shuni ham aytib qo'ying, qo'shilgan. Qarang. Bolalarning orqasidan ketishini qarang. Ikkovi ham qo'shilgan Abrorom, o'ziniki bas. Aha. Gibrid keladi. Yana ertaga negativ bo'lmasin. Garantiyasini beramiz. Narxi bo'lsa 95 million so'm Abror. Ha. Ozgina xayri bor. 95 million so'm. 5 oy, 4 oylik bo'g'oz, bolalari ikkalasi ham buqqa. Ishqibozlar aloqaga chiqsin. Aloqaga chiqsin, narxini kelishtirib beramiz. Like bosasizlar. 95 million laglar bosib, podlisa qo'shsin, chorvash qo'zlar. 91 kodi bilan 664 20 20 akalar mana ko'ringlar. Ishqibozlar, bolalari 3-4 oylik o'ppa ekalasi.